Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuyimizda vafli shirinligini uy sharoitida tayyorlashni o'rganamiz. Uy sharoitida tayyorlanadigan vafli uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar: 200 ml'da o'simlik yog'i, 200 ml'da sut, 200 g'da shakar, 250-300 g un, 5 ta dona tuxum, 1 choy qoshiqda razdrixitel hamda suyultirilgan vanilin essensiyasi kerak bo'ladi. Avvalambor biz ishni tuxumni chaqishdan boshlaymiz. Tuxumni ham ajratib oldik. Bunga shakarni solib, mikserga ko'pirtirishga qo'yamiz. Tuxumni oppoq ko'pik bo'lgunga qadar ko'pirtiramiz. Tuxumni ham ko'pirtirib oldik. So'ngra oz-ozdan sutni qo'shib, ko'pirtirishda davom etamiz. Sutni ham qo'shib ko'pirtirib oldik. Ketidan yog'ni ham qo'shib ko'pirtirishda davom etamiz. Yog'ni ham qo'shdik. Unga razrixitelni ham qo'shib oldik. Unni ham oz-ozdan solib, mikser yordamida ko'pirtiramiz. Unni ham solib ko'pirtirib oldik. Eng so'nggi jarayon vanilin essensiyasidan 2-3 tomchi qo'shib, 1-2 marotaba aralashtirib olamiz va pishirishda davom etamiz. Ko'pirtirib ham oldik. Massamiz tayyor holatiga keldi. Mana bunday cho'mich yordamida tekshirib olishingiz mumkin. O'rtacha suyuqlikda bo'lishi kerak. So'ng pishirish jarayonini boshlaymiz. Bizga mana bunday vafli pishirish uchun moslama kerak bo'ladi. Moslamamizni bir oz qizdirib olgandan so'ng kerakli miqdorda olib, vaflilarimizni birin-ketin pishirib olamiz. Mana pishirib ham oldik. Ana endi bu vaflilarimizni xohlagan shaklda bezatishimiz mumkin. Quyultirilgan shokolad, xohlagan meva turlaridan foydalanish mumkin.
Men bugun qo'yiltirilgan shokoladdan foydalanmoqchiman. Uy sharoitida tayyorlanadigan vaflimiz ham tayyor bo'ldi. Ana endi buni dasturxonga tortishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha.